shuna xatolar qilganman, million dollarlab tushgan. Bekinib ham yurgan vaqtlarim bo'lgan. Xato qildimmi? Voy, nimaga shu yerdan ketardim? Shu kompaniyada tinchgina yura olmasmidim? Tamam bo'ldim o'sha paytda. Kechasi Polart yurganimda pulni ko'p birinchi shu mablag' topiki bu narsaga erishish uchun deb o'ylaganman-da. Mana biz o'ylaymizki, otamga mashina olib bersam, otam xursand bo'lib ketadi mana. Yo'q, unaqa emas ekan hayotda. Xato qilganingizdan keyin o'sha xatoingizga oradan yillar o'tib qarasangiz, tobe, shunaqa ham xato qilamanmi deb o'ylaysiz-da. Shunaqa o'ylash sizga kelgan bo'lsa, demak bilingki, siz hayotda bir narsaga erishyapsiz. İsmim Shuhrat Xoltayev, Toshkent shahrida tug'ilganman. Mana 16 yil bo'ldiki Amerika Qo'shma Shtatlarida ish faoliyatim olib borib kelyapman. Birinchi Amerika Qo'shma Shtatlariga borishimning sababi bu ilm olish bo'lgan. O'sha yerda o'qishimni davom ettirish va niyat qilganmiz, o'sha yerda xolis niyatlarimiz shu dunyoda o'z o'rniga ega bo'lgan davlat, dunyoda o'z o'rniga ega bo'lgan korxonalarning yutug'iga sabab nima? Shu sabablarni o'rgangan holda kelib O'zbekistonda rivojlanishga o'z hissamizni qo'shish bo'lgan. Avvalambor o'zimni otamlarni bizneslarni rivojlantirish bo'lgan. Men bu narsani juda ko'p takrorlaganman intervyularimda, shuning uchun to'xtalib o'tmaslikni joiz deb bildim. Bugungi ko'rsatuvda qimmatga tushgan xatolarga taklif qilishganda to'g'risini aytsam, juda ko'p o'yladim. Mana hozirgacha o'ylayapman. Men qanaqa nimani aytib berishim mumkin ekan deb o'yladim. Endi ko'p hollarda menda bir narsaga ikkilanish paydo bo'lsa yoki qanaqadir ko'nglim tortmasa bir narsaga men ko'proq ota-onam bilan maslahatlashaman. Ota-onamizning duolari bilan ularni bizaga yaxshini, yomonni, oq-qorani tanishtirganlari bilan Allohga shukr kam bo'lmadik. Shuning uchun ota-onamdan so'rayman. Endi ular aytishadi, "Bolam, nima bo'lishidan qat'iy nazar samimiy bo'l. Dilingdagini et. Dilingda nima bo'lsa, qalbingda nima bo'lsa, shuni et." Sana bergan ilmingdan bir inson ilm olib, u ham orzusiga yoki bir kimmidir kimgadir bir yaxshilik qilib qolishiga sababchi bo'lish. Agar sen shu narsani birgina aytgan so'zingdan kimdir bir xulosa chiqazib yoki kimgadir bir manfaating tegsa, Alloh qo'llagani shu bo'ladi deb aytishadi. Shundan o'yladim-da, bo'ldi, men buni ko'rsatuvga tayinlanmayman. Xudo xolisi shu xayolimga kelgan va o'sha yerda ko'rgan har qilgan qarorlarimizda qanaqa kamchiliklar bo'lgan bo'lsa, qanaqa xatoliklarga yo'l qo'ygan bo'lsak, shularni aytib o'taman deb niyat qildim. Avvalambor xato o'zi nima siz uchun degan savol beriladigan bo'lsa, men bu yerda xatoni katta kichikka ajratmayman. Biz insonmiz, inson bo'lib tug'ilganmiz. Bekorga ham yetishmaydi, beoy parvardigor deyishmaydi. Har bir insonimiz xato qilamiz. Avvalambor xato qilganimizda har bir inson har xil vaziyatga tushadi. Bunda ham bu xatoni ko'tardi, bu ko'tara olmas ekan, buni nimasi yo'q ekan deb buni turlarga ajratish shart emas deb o'ylayman. Chunki sizni o'sha vaqtdagi saviyangizga qarab turib siz xatoni qabul qilasiz deb o'ylayman. Chunki biz studentlik davrimizda xato qilganmiz, depressiyaga tushib qolganmiz. Hozir o'sha xato mana student bo'lib qaytib qolsak, shunaqa ham depressiyaga tushadimi? Bu bo'ladigan narsa ekan-ku deb oddiy qabul qilishni boshlaymiz. Buni asosiy sababi biz o'sdik. Agar siz xato qildingiz, keyingi xatoingizda birinchi xatoingizdan ko'ra ko'p qayg'urmasangiz va ko'proq shundan nima o'rgandimmi o'zingizga bir o'rnak deb olsangiz, demak siz o'syapsiz inson sifatida. Demak siz tiriksiz. Demak siz maqsadlaringiz aniq. Shu maqsadlaringiz qatorida rivojlanish uchun kerak bo'lgan bir vaziyat ekan deb tushunaman. Endi lekin shunaqa xatolar bo'lishi mumkinki, men o'zim ham qo'rqaman, Allohdan so'rayman, ey Alloh, sani ranjitadigan, ota-onamning yuzini ana qiladigan xatolarga yo'l qo'ymasligimga o'zing yordam bergin deyman. Bunaqa xatolarni shunaqa ota-onangiz yuzini yerga qaratmaydi, qaratib qo'yish mumkin bo'lgan noto'g'ri xato qilib qo'yadigan bo'lsangiz, mana bu xatoni menimcha kechirish qiyin bo'ladi. Shuning uchun bu narsani faqatgina bu xatoni qilmaslikni duodan so'raladi. Shunaqa xatolarga sababchi bo'lib qolmay yoki o'zim shu xatolarni qilmay deyman. Endi agar bizani rivojlanishimiz uchun qilingan xatolar to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, xatoni o'zi bir negativ
sözde. Agar siz faqatgina negatif söz sizni qalbingizdan chiqursa, negatif sözle ko'proq qatnashursa, sizni hayotingizda siz shu narsaga ishona borasiz. Shu yo'lga tushib qolganingizni o'z bilmay qolasiz. Shuning uchun har bir narsa bekorga bo'lmaganligi va sizga bir signal. Shu signal bo'ldiki, demak, men shuni to'g'rilab olishim kerak ekan. Rivojlanishimga kerak bo'lgan yana bitta omil chiqdi deb turib, qabul qilishni boshlashimiz kerak ekan. Mana men o'qishga ketganimda qilgan xatolarimdan biri, maqsadim katta bo'lgan, boraman, korxonada o'rganaman, otamlarning bizneslarini rivojlantiraman deganman, lekin xatoim shu narsaga erishish uchun qilinish kerak bo'lgan narsalarni kengroq ko'ra olmaganligimda. Shuning uchun men ko'pgina yoshlarga aytaman, yoshlar deyman, biz qilgan bu yerdagi kamchiliklarni qilmanglar. Sizlar chet elga avval o'qish to'g'risida ketadigan bo'lsa, birinchi xatolar, birinchi qadamdagi xatolarni aytib o'tadigan bo'lsam, sizda hozir imkoniyat bor. Hozirdan, ya'ni tanishmunish topishga, ya'ni networking qilishga. Shunaqa ko'p hozirgi ko'rinda platformalar bor, o'zingizni tanishtirishga va kelajagingizni bormasdan, o'shatga bormasdan kelajagingizni uje qurib qo'yishga imkoniyatingiz bor. Shu imkoniyatdan unumli foydalaning, chunki bunaqa narsalarni avvalambor biz bu narsadan o'tdik, biz bu yerda xato qildikmi? Demak, boshqalar xato qilmasligini nafaqat o'zimiz o'rganishimiz, balki shunaqa xatolar bor, o'tmishda qolib ketdi, siz bugun uni ishlata olmaysiz. Rivojlandingiz, rivojlanib o'tdingiz, yana qaytib borib turib bu etapga tusha olmaysiz. Shuning uchun shu etapga tushishi mumkin bo'lgan insonlarga yetishimiz kerak. Bu narsalarni shu insonlar shu yerda rivojlanib ketsin. Ular bir yetuk inson bo'lganda shu insonni shu so'zi menga sababchi bo'lib qolgan bo'lsin dedim. Yana shunga qaytadigan bo'lsak, bu yerda men qilganim networking qilmaganligimdi. O'tda chuqurroq kirib boshqa korxonalarda qanaqa imkoniyat borligi o'rganmaganimda, fokusim bir tomonlama bo'lib qolgandi. Shuning uchun bu ham bitta rivojlanish uchun hissa bo'ldi, ilmim oshirdi. Mana ko'pgina yoshlarga shu narsani aytaman. Networking qiling. O'tda siz nafaqat o'qishda ilm oling, balki korxonalarga to'g'ridan-to'g'ri boring. Qo'rquvni olib tashlang hayotda. Qo'rquvni asosiy sababchisi bu ilm ekan. Demak, sizda qattadir qo'rquv bo'lsa, o'sha qo'rquvni yozing. Nimaga bu qo'rquv kelib sababchi bo'lib qolyapti? Ilm yetmaganlikda balki, ilmingiz bordir, lekin hali yetmagandir. Agar siz shuni to'g'ri baholay olsangiz, uni yoza olsangiz, menda sabab, men bundan qo'rqyapman. Endi qo'rqini yozdingiz, nimaga qo'rqayotganingizni sababini yozib chiqing yoniga. Qaysi birida ilmingiz yetmayapti, qaysi birida nima yetmayapti, shuni oldini oling. Keyin mana sekin-sekin bu narsalarni anglab yeta boshladik. Avvalambor insonni oldidagi insonlar, ya'ni atrofingizga yig'ilgan insonlar juda muhim rol o'ynar ekan siz xato qilganingizda. Boshida ta'kidlab o'tganimizdek, xatoni hamma har xil qabul qiladi. Kimdir juda ham tushkunlikka tushib ketadi, boshqa insonlar bilan gaplashish xohlamaydi, yoki deydi, shunaqa inson ekanman, men muvaffaqiyatsiz inson ekanman, men omadsiz inson ekanman, qildim xato qildim. Buni yaxshi tomoniga yoyilik, yaxshi tomoniga qo'yishimiz kerak, shu xatolardan ilm izlashimiz kerak. Shu sababli bu xatolar qilinganda avvalambor eng muhimi siz har doim yoningizda ustoz biling, ustoz toping yoningizga. Ota-onangiz ustozingiz birinchi, keyingi sizga yaqin bo'lgan, ko'p hayotda ko'p narsalardan boshdan o'tkazgan insonlarni o'zingizga hamdard deb biling. Shu insonlar bilan maslahatlashing. Shu insonlar sizga maslahat berib, to'g'ri yo'lga tortishiga bir sababchi bo'ladi. O'zi insonda ketayotganingizda ikkita yo'lingiz bor. Maqsadingiz bitta, lekin uni ikki xil yo'l bilan borishingiz mumkin. Bittasi o'sha bizga noto'g'ri yo'l bilan borishimiz mumkin, xatoliklarga uchrashimiz mumkin. Ikkinchi yo'limiz bor. Agar shu ikkinchi yo'limizda, yaxshilik bilan boradigan yo'limizda atrofimizga yaxshi insonlarni yig'i olsak, Xudo xolisa Alloh sizni yo'lingizdan adashtirmaydi. Shu qatorda mana sekin-sekin bizga yaxshi niyat, havas qilish, inson birovga yomon niyat bilan qaramaslik, har bir insonga bir havas bilan qarash. Mana onamlarning bitta gaplari bor, ular aytadilar, bolam deydilar, qaragin shu insonga havasim keldi deydilar. Duo qildimki, salla ham shu insonga o'xshalaring. Salla ham hamma havas qiladigan, hamma o'rnak bo'ladigan bir farzand bo'larini ko'p duo qiladilar. Shunda bizning maqsadimiz yanada chuqurlashadi. Chunki sizni qadriyatingiz sizni qaror berishlaringizga sabab bo'ladi. Sizni qadriyatingiz o'sha qilingan xatolardan qanaqa o'rnay olishga sabab bo'ladi. Mana endi Amerikada shu 16 yil davrida ish olib borgan bo'lsam, juda ko'p xatoliklarga yo'l qo'yganmiz. Birinchi yosh menejer bo'lib qolganimda men o'ylaganmanki, ko'p ish qilish kerak, tinmasdan ishlash kerak, mehnat qilish kerak, ko'p vaqt sarflardim. Shunaqa qilardimki, boshqa insonlar ham menga o'xshab ko'p ishlash kerak. Hammamiz mana shuni rivojlantirishimiz kerak deb turib, ko'pgina kuchli jamoa a'zolaridan ayrilib ham qolganman.
yonimdagi agar men hozir o'sha jamoa a'zolarimni saqlab qola olganimda, o'sha insonlarga men ilm bera olganimda avvalambor shu o'ylayman, shu korxona bundan-da tezroq rivojlangan bo'lardi deb o'ylayman. Bizning ustozlar, shu korxonada bizga imkon bergan ustozlar buni xato deb bilishmadi. Shunda menda ishlaganimda nechta menejerlarim qo'l ostimdagi menejerlar ishdan bo'shab ketib qolgan vaziyati bo'lgan. Men buni keyinchalik tushunib yetganman. Qatlada men nima kamchiliklarga yo'l qo'ydim. Shunda bizani eng katta ustozimiz menga ish bergan inson aytgandek, eng muhimi shundan nima xulosa chiqazganingizda deb aytgan. Ustozimizning bir fikrlari yetardi. Xatolik bu har bir insonda bor. Mujassam bir xislat derdilar. Bu xislatni sen olib tasha olmaysan derdilar. Bu xislat senda davom etaveradi. Xatolaring kundan kunga rivojlanib ham boraveradi. O'zing rivojlangan saring. Lekin bu safar katta xato qilsang, katta rivojlanishga ega bo'lasan derdilar. Ikkinchi safarda shu xatoni tushungan insonlarni ular bir anaqa ilohiy kuch derdilar. Sandagi ilohiy kuchni paydo bo'lishiga sabab san xatolaring deb aytardilar. Shu ikkita narsani bir-biriga chambarchas bog'la olgan inson bu mükemmellikka harakat qilayotgan inson deb aytardilar. Shuning uchun derdilar asosiy maqsad derdilar shu narsadan nima xulosa chiqasding? Qaysi tomonda rivojlanishing kerak derdilar. Bizda baribir o'zbekchilikda bordi, men xijolat bo'lardim. Shunaqa xatolar qilganda uyalardim, ko'zimni olib qochardim. Sababi har bir insonni ko'ziga qaraganimda meni qilgan xatoim korxonaga shunaqa xatolar qilganman million dollarlab tushgan. O'sha insonga qarasam sani deb shuncha pulga tushdim degan narsa ko'zidan o'tayotgandek bo'lardim-da, bekinib ham yurgan vaqtlarim bo'lgan. O'sha paytda yosh bo'lganmiz, bizadagi baribir anaqa qadriyatlarimizga, insonga, boshqa insonlarning oldidagi majburiyatlarimizga, ya'ni o'zbekona qadriyatlarimizga odamlarda aybdorlik hissini uyg'otardi-da. O'sha birinchi xato qilganda men aybdor sifatida qaraganman-da o'zimni, chunki bu yerda O'zbekistonda yurganingizda buni boshqa nima ustozlarimiz ham ta'kidlab o'tishdi. Bizani jamiyatda xato qilgan insonni odamlar sal negativroq qabul qilishadi. Qo'li bilan ko'rsatishadi. Mana qara, mana buni qilib qo'ygan ishini deyishadi-da, jamiyatda o'z o'rnimiz yo'qolishiga sababchi bo'lib qolamiz. O'sha tuyg'u menda ham bo'lgan. Oddiy yoshligimizda, misol uchun kotta tepib yurgan bo'lsak, onamiz kelib turib, "Bo'ldi qil, hali ham ko'cha changitib yurasanmi? Bor kitobingni o'qi." desalar, "Qara anu bola, juda yomon bola-da, ota-onasini gapiga onnasi uyidan chiqib, urushib, qari bolasini olib ketyapti" deb turib, o'sha yerda o'zini ezib qo'yishardi, deysanmi? Shu o'sha tuyg'ular jamiyatdagi dunyo qarashdagi tuyg'ular bizani ichib o'zimizni xolamagan holda his qilib qo'yganmiz-da. Men o'shanda xatolarga yo'l qo'yganimda xuddi shu narsa kelardi. Hozir bu menga o'ylayapti, kompaniyaga shuncha zarar keldi, men bu anaqa qildi, shunaqa ham odam bo'ladimi deb o'ylardim. Xijolat bo'lib yurardim-da. Keyin sekin-sekin ustozlar, Amerikadagi ustozlarimiz o'rgatishdiki, undan-da kattaroq xatolar bo'lganligini aytib berishdi. Bu yerda asosiy maqsad bizni korxona aytardi ilm bergan holda korxonamizni shunaqa bir kelajak yaratiylikki, korxonamizda kerak bo'lsa shu kelajak xatolar bilan qurilgan bo'lsin. Bu bizani tariximiz deyishardi. Bu bizani shungacha yetuklikka kelgan bir maqsadimiz. Insonlar shunga qaraydi deyishardi. Korxonani rivojlantirayotganda undagi qadriyatlar bosib o'tilgan yo'llarga qaraydi. Bosib o'tilgan yo'ling qiziqarli bo'lmasa, sanga boshqalarni qo'shilishi qiziqarli bo'lmaydi deydi. Demak, sen korxonamizda bir qiziqarli narsani yaratdim deb faras qilgin deydilar-da. O'shanda xursand bo'lib ketganman birinchi marta. Tovo shunchalik ham bu narsani to'g'ri qabul qilishadimi deb o'ylaganman. Hozir xijolat bo'lib aytaman, meni hamma xatoim birovni cho'nchigidan bo'lganda, qo'pol qilganda. Mana ko'pchilik aytadi, "Munchaga tushdim, qarzga botdim" deydi-yu. Balkim bu ham bir ota-onamizning duosidir yoki shu xatolarni kimdir cho'nchakdan qo'yganimizdir. Shu insonlarga men minnatdor rahmat aytaman. Endi xatodan tashqari biz ularga korxona rivojiga hissa qo'shganmiz deb o'ylaymiz. Mehmonxonamiz qurilayotganda o'tdi biz jamoa bilan birga shu yerda qanaqa mehmonxona, qanaqa brend tushishiga o'rganib chiqqanmiz. Katta mehmonxona edi. Bilganmizki, o'sha shaharni o'zini turizmga rivojlantirish bir bo'limi bor.
o bo'limni asosiy maqsadi shu korxonaga, shu shtatga ko'proq insonlarni jalb qilish, shu shtat iqtisodiyotiga foyda keltirish, turizmni rivojlantirish, mehmonxona restoran sohasini rivojlantirish va tashqi tomondan ko'proq mablag' kiritdi. Shu safarda o'ta juda ko'p har xil tadbirlar o'tkaziladi. Masalan, oddigina tadbirlarni aytadigan bo'lsangiz, masalan, diniy tadbirlar o'tkazilishi bor, sportga tegishli tadbirlar bor, korxonalarni yangi chiqargan mahsulotlarini taqdimotlari bor. Shunaqa tadbirlar borki, bir haftalik tadbir bo'ladi, 30 mingdan oshuv inson tashrif buyuradi, ketma-ketlikda. Bu juda o'sha shtatning iqtisodiyotiga katta foyda keltiradi. Shu sababda bir kun biz bilardik, o'sha tashkilot juda bir katta 3-ta organizatsiyani Kansasda ularni yig'inini tashkillashtirish bo'yicha shug'ullanib yurishdi yillar mobaynida. Agar shu organizatsiya shuni tashkillashtirsa, 1 yil davomida 1 milliondan oshuv inson tashrif buyurar ekan. Shuni inobatga olib biz mehmonxonani tanlaganmiz, bitta brend. O'sha brendni tanlaganimizda biz bitta brendni olg'i surganmiz. Brendlarda har xil brendlarni kategoriyalariga qarab turib, ular mehmonxonani sizda misol uchun bozor o'rganib, o'qilib takliflar beradi. Uni endi chuqur kirmasdan qisqa qilib aytadigan bo'lsa, biz noto'g'ri brend tanlab qo'yganimiz sababi mehmonxonaga 2,5 million dollarga tushgan. Sababi nima bo'lgan? Sababi o'tdi 20 yillik shartnoma tuzilgan. 20 yillik shartnoma tuzilganda agar shartnomani biz bekor qilsak, o'tdi o'sha o'zimizni majburiyatlarimiz bo'lgan. Ozgina vaqt ishlab chiqqanimizdan keyin biz bilganmizki, biz noto'g'ri brend tanlab qo'yganimizni, shu brend bilan biz nimani ishni to'xtatishga qaror qilganmiz. Ana o'shanda shunaqa katta mablag'. U jamoada ko'proq ba'bir jamoa bilan ishlab, oxirgi prezentatsiyani bergan inson men bo'lganman. Bu yerdan biz juda ko'p narsa o'rganganmiz, nafaqat men, balki jamoamiz ham. Bu narsa o'zini oqlab ketdi, mehmonxona muvaffaqiyatga erishib ketdi. Lekin bu yerda shu yerda hali ham qisqman aybdorlik hissi bo'ladi. Mana shu joyiga qaramanman, lekin yana bir doq orqaga qarab o'ylasak, to'xta. U 5 yil avval bo'lgan ish, mana hozirgi 5 yil o'sganimizni ko'rsak, xato qilganingizdan keyin o'sha xatoingizga oradan yillar o'tib qarasangiz, tobe shunaqa ham xato qilamanmi deb o'ylaysiz-da. Shunaqa o'ylash sizga kelgan bo'lsa, demak bilingki siz hayotda bir narsaga erishyapsiz. Hayotda rivojlanib boryapsiz. Agar o'sha xatoni bir oradan yillar o'tgandan keyin qarab turdingiz-da, endi to'g'ri-da, endi buni qattan ham bilardi, o'zi bil bo'lmaydi, bu biznes deb qo'yadigan bo'lsangiz, demak hali siz rivojlanishda davom etishingiz kerak degan narsa bo'lardi deb o'ylayman. Bu endi qilingan xatolar. Endi hayotda insonni o'z maqsadlari bor. Bu narsada hali ham bir qarorga aniq kela olmayapman. Men xato qilyapmanmi yoki hali maqsadga erisha olmayapmanmi degan savol haligacha qiynaydi. Dehqon oilasida men katta bo'lganman. Ona tomonidan, ota tomonidan bizning oilamiz juda katta oila. Shu oilada yoshligimizda ota-onamiz bizga juda katta e'tibor berishgan, ilm olishimizga haligacha eslayman, onamlar kichkinaligimizda uzoq debdi o'qituvchimiz bo'lgan. Ularni uylariga borishni endi bilmaysiz. 2-3 ta transportga o'tirib, keyin borishingiz kerak. Men kichkina bolaman. Onam uy ishlarini qilardilar. Ovqat, kirchir, hammasini qilib bo'lardilar. O'qituvchi bilan gaplashib, iltimos, men ishlarim bor uyda. O'shandan keyin bolam olib borsam ma'lumi deb ko'ndirib, haligi anaqa ustozimizlarni meni kichkinaligimda olardilar, ketardi. Avtobusga chiqardi, 11-chi avtobusga. Keyin o'tdan borib metroga chiqardi. Metrodan bersak, xullas 1,5 soatcha vaqt ketardi borgunimizcha. Borib, o'qituvchimizga 1 soatgina ilm olib kelardik. Onam har doim yetaklab, va bor kechqurun kelib turib, yana kirchuv yuvishga boshlayverdilar. O'sha paytda men his qilmaganman bu narsani, lekin o'ylardim-da, nimaga bizani avlodlarda hali bir muvaffaqiyatli insonlar soni kam. Bizda masalan xolamlar o'g'illari bor, juda muvaffaqiyatli, muvaffaqiyatga erishgan insonlar. Ko'pgina hammasi halol yo'lda ketayotgan insonlar. Hammasi oilasini halol mehnat bilan boqyapti. Keyin o'ylardim, masalan, mashi bir yo'nalishda o'qiyapmiz, nimaga bizani bir tanishimiz yo'q, shu yo'nalishdan o'tganda bizga ham yordam bersa degan tuyg'ular o'tirardi, lekin yosh bo'lganmiz bu narsani tushunmasdim. Rivojlangan sari inson shu yerda maqsadingiz kattalashib boraverar ekanda. Avvalambor kimnidir maqsadi masalan moliyaviy maqsadga ko'proq e'tibor beradi. Bu ham noto'g'ri emas ekan. Chunki mana hozir biz aytolaymiz, sen pulga berilmagan, ilm olgan,
keyin pul sani ketingdan quliydi deb biz eta olamizda, lekin buni o'zimiz bosib o'tganimizda qanaqa o'ylaganmiz boshida. Biz ham bir mablag'i qo'yganmiz. Mana men ham hozir etamanda, pul asosiy mezon emas deb etaman-u, lekin undoq tarixga anaqamga nazar solsam, 16 yilga o'zim ham kechasi polart yurganimda pulni qo'y birinchi shu mablag' topiki bu narsaga erishish uchun deb o'ylaganman-da. Birinchi darsimni osonroq matematika tekshirib bo'lgan darsdan olardim, chunki charchab kelib o'qish ishdan chiqib charchab borib oxirgi partada uxlardim-da. Bilardimki, u darslarni ustozlarimiz bizga O'zbekistonda yaxshi o'tganlar, men 5 ga topshira olaman. Xullas shunaqa qilganda, rivojlanib inson bir maqsad qo'ydi, bir maqsadga erishib ota-onangiz sizni muloqotingizni ko'rishni boshlab, ertaga sizni orqangizdan oldin yig'lab sizni eslagan bo'lsa, bolam qiynalyapti, bolamni qiynab qo'ymadikmi, bir o'zi deb turib yig'lab turib sizni qayg'urgan bo'lsalar, u ko'z yoshlari sizga onangizni, onani ko'z yoshlari sizga nima desa bo'ladi, o'sha paytdagi ko'z yoshlariga sababchisizsiz-da, u ko'z yoshlari quvonchmasdi hali. U ko'z yoshlari hali quvonch ko'z yoshlari emas, u quvonchlar onangiz ichidan siqayotgan quvonchlar. Men to'g'ri yo'l qo'ydimmi, bolamni qiynab qo'ydim-ku deb, men xato qildimmi deb onangiz o'ylayotgan narsalar-da u qadamlar. Keyin mana bir yutuqlarga erishib boshlaganingizdan keyin, mana onamlar Amerikaga borganlarida o'qituvchilarimni tanishtirganman, insonlarni tanishtirganimda, ular onamga yaxshi bir fikrlarni bildirishganda, o'sha yerda yana onam yig'laganlar. U quvonch boshqa quvonchdi, u quvonch siz onam Allohga shukr qilayotganlari, i farzandimni men to'g'ri yo'lga qo'yibman deb olgan quvonchlik. Keyin ketma-ketlikda mana ko'rasiz, oldinlari bir narsani bera olmayapsiz, ko'p narsaga misol moliyaviy taqalsa, keyin u narsani siz bera olmayotganingizni ko'rardingiz. Ana o'shanda bizni shoshma-shoshalikda qilgan xatolarimiz bor. Tezroq men pul topsam-u, onamga bu narsani qilsam yoki otamga bu narsani qilsam deb xatolikka yo'l qo'yganmiz. Ya'ni biz o'ylaymizki, otamga mashina bersam, otam xursand bo'lib ketadi mendan. Yo'q, unaqa emas ekan hayotda. Ota-onaga beradigan eng muhim narsangiz uni yuzini yorug' qilish ekan. Mashina olbersiz-u, lekin faqatgina siz orqangizdan yomon gap eshitilsa, bu ota-onaga mashina ham, u ham boshqasi ham tatimas ekan. Shunaqa xatolardan Xudoni o'zi saqlasin hammamiz. Amerikaga borganimda jamiyatga bo'lgan e'tibor meni o'zgartirdi. Men etardim, vatanga hissamni qo'shish degan so'zlarni ishlatardik. Pasodlar bilan intervyu qilayotganda ham aytganmiz, kelib undoq qilamiz, vatanimizga mundoq bo'lamiz, lekin u ichidan chiqayotgan emas ekan-da. U narsanichi siz eta olmas ekansiz. Bu narsaga chet davlat yurganingizdan keyin qadriyatiga tushib qolganingizda volontyorlik ishlarini qilganingizda, jamiyatda bir bo'lagi bo'lib qolganingizni his qilganingizda, jamiyat sizni sog'inishni boshlaydi. Hozir qisman chiqdim birinchi nimamdan. Men bu narsaga taqalib o'tganim sababi juda muhim. Men ishlayotgan korxona Xudoga shukr yaxshi niyat qilganimiz uchun, ota-onamiz xursand qilganimiz uchun yaxshi insonlarga ro'para bo'lib qolganim, yaxshi kompaniyaga ishga kirib qolganim. Yo'masam har xil kompaniyalar bor-da. O'shanda oddiy lavozimingiz ko'tarilishi uchun volontyorlik qilishingiz kerak bo'lgan. Keyin immigratsiyada dokumentingizni ishlashga ruxsatnoma olishingiz uchun volontyorlik degan qismi bo'lgan. Bizga advokatlar aytishgan, mana shu volontyorlik qismiga sen e'tibor bergin, chunki seni jamiyatga qo'shayotgan hissing juda katta to'rozini pallasida joy oladi deganda, baribir insonmizda mana xato qilamiz. Bilib turib xato qilamiz, ya'ni men o'shani bilganman. Bu o'zimni maqsadimni qo'yganman. Hozir mana shu yerga borib volontyorlik qilaman. Qilishim asosiy sababi ertaga ruxsatnomalarim olayotganda bu bola jamiyatga foydasi bor bola ekan deb o'ylasin deganman. Mana buni o'zimni manfaatimni birinchi qo'yish va xatolar faqatgina ma'muncha pul ishlatdim, biznesga muncha tikudim bo'lmadi degan emas. Boshqalardan foydalangan holda manfaatga erishsam bu xatolik ekan. Shuning uchun bu narsani ham to'g'rilab olishimiz kerak ekan. O'shanda birinchi volontyorlik qilganimda asosiy maqsadim bu bo'lgan. Keyin shu korxonaga kirib, anaqalar ishlashni boshlaganimda yon atrofimdagilarni ko'rganman, qanchalik nima qilayotganda, o'shanda o'zimni ichimdan shu narsaga qiziqish paydo bo'lgan. Keyin bo'ladiganman, bitta korxona bor, juda yaxshi bir korxona. Shu korxonalar hamma narsani, bizda hamma narsa bir kun qilinadi, ertasi kuniga olib qo'yilmay tashlab yuboramiz degan nimasi bor.
shunga borib turib, rahbarlar bilan gaplashib, ularga taklif berganman. Sizlarning mahsulotlaringiz bugun qilingan, bugun shu mahsulotlarni bersangiz, men shunaqa bir organizatsiyalar bor, qiynalgan oilalarga o'sha mahsulotlarni beradi deb. Olib borib shu organizatsiyaga beraman deganman. Bo'ldi degan, sizlar e'lon qilmaysizlar degan. Xo'p deganman, kechasi ishdan chiqardim. Unga borardim, o'tdi bo'lichka, non, croissant, shunga o'xshagan narsalarni olib ketib, ertalab yana nimaga olib borib berardim? O'sha anaqaga, organizatsiyaga olib borardim. O'tdi odam, juda ko'p insonlar kelardi, ya'ni qiyinchilik ko'rayotgan insonlarga ularga tekinga narsa berishardi. Shakar, un, qishloq xo'jaligidan kelganlar moshina-moshina meva tashab ketardi. Qiynalgan oilalarga beringlar deb. Shunda men shu insonlarga berayotganimda insonlar menga bir o't keldim, moshinamni qo'yganman. Tushiryapman, har bir insonni mundoq nazarini qarab turardim. Ular menga ko'zi bilan qarab turib, minnatdorchilik hissini sezardi. O'sha insonlar ko'zida. O'shanda men bilganman, voy, jamiyatda mashq qilgan insonimni ko'zida shuncha endi odamni minnatdorchilik ko'ryapman deb turib, bu menga bir ruhlantirgan. Shu narsani olib borib topshirishni boshlaganimdan keyin orada ozgina ishimiz ko'payib qolganda, qisqa muddat, bir 2 hafta chami bormay qolganimda menga xat kelgan. Sani sog'indik, sani o'rning bilinmayapti. Men o'shanda jamiyat bilindiki, sizni sog'inganini sezganingizdan keyin umuman o'zgarish boshlanar ekan. Siz bilmagan insonlar, siz hammasini tanimagan insonlar sizni ruhan his qilar ekan-da. Ya'ni siz kimdir hayotida qanaqadir o'zgartirish qotganingizni siz bilar ekansiz. Shu minnatdorchilik kelgandan keyin men o'sha yoshli paytimda o'ylab yuradiganim, nimaga biz faqat mehnatkash deb qabul qilinishimiz kerak? Nimaga biz ilmli, ilmda bu narsaga erishgan deb qabul qilinmas ekanmiz oilamiz? Oilamiz bir jamiyatda bir bo'lagi-ku degan narsa yana ichimni tirnashni boshladi-da. Xo'p, bu narsani men birinchi o'chirda bilim olsam, bilim olsam, bir narsaga erishsam, ota-onamni xursand qilsam, uka-singillarimni xursand qilsam degan bir havas bilan bo'lardi. Keyin bu narsa qanchalik siz rivojlanib borsangiz, inson sifatida qanchalik ko'proq ilm olsangiz, sizni dunyo qarashingiz o'zgarar ekan. Shu Amerika Qo'shma Shtatlarida ishlab 16 yil davrida men juda ko'p narsani boshimdan o'tkazdim. Juda ko'p narsani men ko'rdim, tajribada o'tkazdim hayotimda shu katta korxonalarda. Shunda o'sha narsa ichim yana qo'zg'ash boshladi. Yo, meni maqsadim demak shu ekan. Maqsadim o'sha o'zimizni, oilani jamiyatdagi o'rnini egallashda yordam berib, oilamiz orqali biz boshqalarga yordam berishimiz kerak degan bir havas yana qaytdi deymanda. Shunda aytdimki, har bir inson o'zini boshida aytganimda, ya'ni manfaatimni yo'lga men o'zimni maqsadim bu manfaatimni amalga oshirish uchun faqat o'zimni o'ylagan orzu havosim uchun deb qo'yib xato qilib qo'ymayapmanmi degan savol kelishni boshladi. Sababi bu narsani men xohlayapman. Oilamni, aniq qarindoshlarimni rivojlanishini men xohlayapman. Shuning uchun hammani majbur qilmayapmanmi men degan shunda xato qilmayapmanmi degan xayollar o'tishni boshladi. Ko'pgina mana o'zimni, yaqinlarimni, jiyanlarimni bilan gaplashganda ularga ko'p tavsiyalar beraman. Hattoki bir xil jiyanlarimga qattiq gapirganim ham bo'lgan. Ular menga xafa bo'lib qolishdi. Xafa bo'lib qolishgan joyligi bor. Endi xafa bo'ladi, ko'nglidan o'tadi, baribir sizga aka deb kelaveradi oldingizga. Shu narsada men hali ham xato, qaysi xatoni mezonini bila olmayapman. Ya'ni bu narsada demak, men ustozim aytgan ish qilishim kerakmi? U aytardi-da, mana shu menejer bo'ladi derdim-da. Qaray, har tomonlama kuchli, bunaqa qobiliyati bor, bu xislati bor, men bunda plus minusini qilsam, shu menejer bo'ladi deb turib, o'sha insonni menejer qilib, o'zimiz xohlamagan insonni menejer qilib qo'yganmiz-da. Xohlamagan insonni menejer qilib qo'ygandan keyin, ana o'shandan keyin uni orqaga ketishni boshlaganda u inson. Lekin sababini bilsak, u insonga u kerak emas ekan. U hozirgi hayotidan xursand ekan, yo'qdimasdan qilib qo'ydi. Endi shu narsalar xayolimdan o'tdi. Men o'zimni yaqinlarimga majbur qilib buni qilishing kerak, o'qib pulga kelgim uchmagin deyapman-u, lekin hali bular o'sha tomonni qoniqtirmaganmikin? O'sha moliyaviy tomon ularda hali qondirilmaganmikin? Men shu tomonda nima yordam bera olaman degan savollar bermayotganim xatoyimmikin? Yo, moliyaviy tomonni mezoni qanaqa unda? Bu bitta uy bilan tugaydimi? Bitta avtomobil bilan tugaydimi bu? Degan narsa ichimdan o'tiradi. Endi bu yerda oila bo'lgandan keyin juda ehtiyot bo'lish kerak ekan. Men endi Amerikada ko'p yashab qolganim uchun gapirib qo'yaman-da, men to'g'ridan-to'g'ri. Masalan, onam xolamga o'tirganda, jiyanlarim xolamning farzandlari bo'lishi mumkin. Ularga bir
to'g'ridan to'g'ri aytib qo'yaman deb bir narsani. Ularni ko'nglarini ortib qo'ydimmi deb keyin xijolat bo'lib yuraman. O'shaning uchun hayotda o'ylaymanki, inson maqsadni qo'ygandan keyin nafaqat o'zini, balki atrofdagilarni ham o'ylash kerak ekan deb o'ylayman. Shuning uchun shu oliy maqsadim bizani oilani, bizani o'sha nima deydi, kelajak farzandlarimizni, undan keyingi farzandlarimizga bir yo'l ochib bersak degan narsamda xatolikda emasmikinman deb turib, shuning uchun mana endi sekin-sekin bu narsalar bo'yicha ustozlardan ham maslahat olishni boshladim. Men mana shunaqa yo'lda ketib, mana shunaqa maqsadim, bu maqsadim, men qatta xato qilganman degan narsalarni so'rashni boshladim. Chunki boshida o'ylayotganmiz, hamma narsaga ilmimiz yetadi. Shuncha narsaga erishdik-ku, men to'g'ri bilyapman, bu hali erishmadi-ku. Demak, bu noto'g'ri fikrlayapti degan xayol o'tib qolar ekan sizdan. O'shanda shu xayolni bir nimasiga uchrab qolib, ertaga katta xato yo'l qo'ymaylikdi. Mana sekin-sekin so'rab nima qilib yuramiz. Xatolar to'g'risida yana davom ettiradigan bo'lsak, inson rivojlanishi bor ekanki, bu yerda xatosiz bo'lmas ekanda, xatosiz rivojlanish o'zi qiziq emas bo'lar ekanda, keyin chunki siz erishilgan yutug'ingizni bir his qila olmas ekansiz. Masalan, oddiy sportni oladigan bo'lsangiz, futbol oladigan bo'lsangiz, faqat 0 bilan yutursangiz, 2-0, 3-0 qiziq qolmas ekanda sizga. Keyin u qiziq qolmagandan keyin balkim siz boshqalarni mensimaslikni boshlab qo'yishingiz mumkin ekan, mumkin ekanmi deb o'ylaymanda, chunki siz xato qilmayapman deb o'ylasangiz, har doim to'g'ri rivojlanib ketyapman desangiz, shu kibrga olib kelib qo'ymasmikin degan xayollar o'tadi-da. Demak, insonda inson bo'lib yaralamizki, xato qilishimiz ham bir hayotimizdagi etoqda san bandasan, boshqa bandadan unaqa katta farqing yo'q degan narsani sizga tushuntirib qo'yishdan ham balkim xato yaralgandir deb o'ylayman. Endi shu ichimdan o'tayotgan samimiy tuyg'ularda bular, shuni aytib beraman. Shuning uchun ham endi xudo xolasa asosiy maqsadlarimizdan biri shuncha vaqtgacha qaysidir xatolarni qilgan bo'lsak, endi yanada ilmimizni rivojlantirish bo'yicha mana ustozimiz, chunki bu yoqda ham xatolarimiz ko'p, shularni yana xudo xolisi to'g'rilab olish degan harakatda yuramiz. Men endi O'zbekistonga ko'p bo'lmadi kelib, mana loyihalarimiz boshlaganimizga. Endi O'zbekistonda men yoshligimda xato qilsak, ochiq oyna yashardik qo'shnilar. Qara onasini gapiga kirmaydi, bu yomon bola deyishardi-da. O'shanda biz uje xapa bo'lib ketardi-da. Hayotda aniq professional xatoliklarni inobatga oladigan bo'lsak, bu narsada bizani jamiyatimiz mashita shakllanish kerak deb o'ylayman. O'zbekistonda agar mashi xatolar bu rivojlanishi bir bo'lagi deb jamiyatimiz tan olmasa, bizda ko'pgina qilayotgan ishlarimiz zoya ketib qolish ehtimoli bor. Mana Amerikani oladigan bo'lsak, Amerikada bu xato qilish hayot turmushining bir oddiy holati. Har bir inson uni to'g'ri qabul qiladi. Qaysi darajadagi xato bo'lishdan qat'i nazar, sizni yelkangizdan itarishmaydi. Sizni yuzingizga xatochi degan ta'ma qo'yilmaydi. Ya'ni bu juda muhimda. Agar siz bir xato qildingiz, yuzingizga bir qattiq tarsak tushgan bo'ladi-da. Agar shu tarsakini jamiyat silab-silab, "Ye, bu hech narsa emas-ku, bu" degan narsani olib chiqib bera olsa, insonlar o'sishni boshlaydi-da. Amerikada xuddi shu. Hattoki Amerikada bu xatoni tarsaki deb bilmaysiz-da. Chunki bu narsani siz tarsaki deb his qilishni boshlaganingizda, ular aytayapti, "Sen rivojlanmasan" deyapti. Qara, uyg'ongin deyapti degan narsalarda o'tdi. Bu xatoni qilganingizdan keyin o'zingizda shu xatoni to'g'rilash uchun qobiliyat bo'lmasa, ular hatto sizga yordam berishga tayyor. Shunaqa organizatsiyalar ochilgan. Oddiy biznes oladigan bo'lsangiz, yoshlar biznes qilmoqchi bo'lganda, qilmoqchi bo'lsa, bir paytlar mukammal bir biznes yaratgan, o'sha bizneslarda muvaffaqiyatga erishgan insonlar, ular pensiyaga chiqqandan keyin shunaqa bir mablag' uchun emas, jamiyatga yordam tegsin degan korxonalar bo'ladi-yu, shu korxonalarda ular kelib sizga maslahatchi bo'lib berishadi. Siz masalan biznes qilyapsiz, qayerdadir sizga bir yaxshi mutaxassis maslahat kerak. O'sha organizatsiyalarga siz yozdirasiz, yo'nalishingiz bo'yicha borasiz, o'sha yerda masalan uchun marketing yo'nalishi bo'yicha vitse-prezident bo'lgan odam bo'lishi mumkin, katta korxonaning CEO'si bo'lgan bo'lishi mumkin, kuchli kompaniyalar yaratgan insonlarni oldiga borib turib, shu xatoingizni oldini olish uchun ishlashingiz o'tdi muhim. Ular qilib berishgan shu sharoitlarni, shu muhit yaratilgan. Mana bizda ham hozir mana Infactor tashkil qilingani, biznes inkubator tashkil qilingani, bu yerda biznes hablarni qilinayotganligi mana shu jamiyatga
bo'layotgan bir jamiyatda shu narsani o'zgarishiga sababchi bo'layotgan bir infaktor bu loyihada. Bu loyiha ham o'zidan tashkil topib qolmagan. Chunki bu insonlar ham, bu ustozlarimiz ham qilgan xatolar bor. Xatolarda jamiyatda qanaqa ta'sir qilganda ularga ham jamiyatda ularning xatosi qanaqa qabul qilingan. Mana ko'pgina nimada aytib berishdi, qanaqa qabul qilingan. Shu mani tushgan pozitsiyamga sen tushmagin degan maqsadda bu narsa yo'lga qo'yilganda. Buni biz faqatgina bir qismi bo'lib shunda sababchi bo'lib shu g'oyani yanada rivojlanishiga yordam bersak, bu ana o'shandagina bizda rivojlanish paydo bo'ladi. O'sha biz hozir aytamiz-ku, bizani raqobatchimiz O'zbekistonda emas, raqobatchimiz chetda deymiz. Bizani studentlarga ham aytamiz, bizani raqobat sizlarni raqobatchilar yoningizdagi maktabdagi sinfdoshingiz emas. Hindistonda o'tirgan bir bola yoki u davlatda o'tirgan, rivojlanayotgan davlatda bir bola deymiz. Lekin o'ta jamiyatda qilinadigan xatolarga qanaqa qaraladi? Bu tomoniga biz esimizdan chiqarib qo'yamiz. Chunki muvaffaqiyatga erishgan insonlarni ko'ring, qancha xato bilan o'yetib, u bahonaga chiqishgan. Bu xatoni kechirilganligi, bu xatoni rivojlanish uchun etilganligi va bu xatolarda ishlash uchun manbalarni ko'pligi bu bunaqa jamiyat rivojlanishiga asos sabab bo'ldi. O'shanda o'shaning uchun bizda ham umid qilamiz, shu narsa mahallalarimizda, shu narsa maktablarimizda rivojlansin. Yosh bola kimdandir o'rnak oladi. Biznes ham xuddi shunaqa. Kichkina biznes katta biznesdan o'rnak oladi. Muvaffaqiyatga erishmoqchi bo'lgan muvaffaqiyatdir. Shuna kartasini chizgan u, lekin o'sha kartada hali bir qadam qo'shmagan insonni, o'sha kartada yarim qadam qo'sgan insondan o'rnak olishni boshlaydi. Unga qaraydi, unga intiladi. Xuddi shu narsani biz bog'chalarimizdan, maktablarimizdan boshlashimiz kerak. O'sha yerda biz bu yerda xatoni tamg'a deb berishimiz kerak emas insonlarga. Biz ularni tushunishimiz kerak. Bu yaxshi ham senga shu narsa bo'ldiki, sen endi mana bu katta xatoni qilmaysan. Kel, senga o'rgatamiz degan narsalarni biz yoritib berishimiz kerak deb o'ylayman. Ko'plardan eshitamiz, o'zimiz ham shunda bo'lganmiz. Mana oddiy misol qilib aytadigan bo'lsak, men o'zi bir korxonada ishlab turibman. Keyin ikkinchi korxonadan taklif tushdi. Ham har tomonlama yaxshi taklif. Moliyaviy tomondan zo'r. O'sha paytda bizga menga moliyaviy tomon muhim bo'lgan payt. De o'sha vaqtda meni ruxsatnomam bor edi ishlashga. Ruxsatnomam bor edi, men o'shani yana menga javob kelish kerak edi. Ruxsatnomam cho'zdirish bo'yichami ish qabul qildim kattaroq pozitsiyada yaxshi oylikda. Ozgina vaqt o'tar o'tmas menga xat keldi. Seni ishlashga ruxsatnoming cho'zdirilmadi. Ya'ni tugatildi. Ana o'shanda buni siz o'ylasangiz bo'ladi-da, men agar o'sha paytda men o'sha korxonada ishlab yurganimda, birinchi korxonamda. U korxonam endi to'g'ri, bu noto'g'ri fikrlashdir. U korxonam bilmas edi meni. Ruxsatnomam cho'zdirilmagani bilmaydi chunki birinchi etapda qilganda sistemaga kirgizilgan hali uni doimiy nima qilmaydi. Menda imkoniyat bo'lardi-da to'g'rilab olishim uchun. Keyingi etapda balkim bitta audit qilguncha menda imkoniyatim bo'lardi. Xullas men o'shani risklarini to'g'ri tushunib qabul qilmasdan men undan oldim, ish qabul qildim. Bu yerdan menga nima kelib turibdi. Endi siz faraz qiling, butun umr qiynalib, nimaga tishingizga qo'yib ey xudo qilib o'zing bu yog'ini bergin duosizda to'satdan butun hayotingiz uje to'xtadi Amerikada. Bo'ldi, sen uje ketasan. Bu xat kelgandan keyin sizga vaqt beriladi. Ya'ni mancha muhlating bor, chiqib ket. Shuncha mablag' qildingiz, ota-onangiz qarzlar olib o'qitdi. Endi to'laydigan payt, endi ularga beradigan paytingizda bu xat kelib turibdi-da. Boshqa ishga kira olmaysiz. Kira olmaysiz, ruxsatingiz yo'q ishlashga. Tamom bo'ldim o'sha paytda. Xato qildimmi? Voy, nimaga shu yerdan ketardim? Shu kompaniyada tinchgina yurolmasmidim? Shu kompaniyada shu yurganda, o'sha kompaniyada yurayotganimda shu kelib qolganda tushuntira olardim-ku. Keyin bu kompaniyaga men to'g'ila olmadim, dokumentim ishlab turib, bir narsa qilsam bo'lardi-ku degan ming xil xayol bilan hech narsa yoqmaydi hayotda. Shukurlikka shunaqa tushib qolganman, endi faraz qiling, eng yomon narsalar ko'zingiz oldiga kelyapti-da. Muncha narsa bo'lgan, hech narsa qila olmadim. Hozir uyga ketsam nima bo'ladi? Qo'ni qo'shni, o'sha yerda ham qani fikrlashchi, qo'ni qo'shni nima deb o'ylaydi? Qo'ni qo'shni nima? Ota-onamga nima deydi? O'zi uydagilar har doim aytishardi. Qo'shnilar unaqa deyapti, qo'shnilar unaqa deyapti. Tez yig'ishtiribki. Shu narsalar birinchi nimada urdi-da. Keyin onam bilan gaplashganimda aytdilar, "Bolam,
hammasi yaxshiligi bo'ladi. Sen hali ko'rasan, bundan yaxshi senga takliflar bo'ladi. Bu ham bitta sinov. Eng asosiysi bilasanmi, sen universitetni bitirding. Eng asosiy bilasan, qo'lingda diplomim bor. Eng asosiysi bilasanmi, sen o'zingni ilming bilan har qayerdan ish topsang bo'ladi, O'zbekistondan ham hattoki. Bizga o'tdagi mol dunyo ham boshqasi ham kerak emas dedilar. Sog'lig'ing kerak. Bola ilming bor ekan, dunyo turguncha sen ilming seni boqadi. Sen hiç bunaqa nimaga tushmagin dedilar. Bo'ldi, buni yaxshilikka olgan dedilar. O'sha paytda ancha o'zimga keldim. Nimaga o'zimga keldim? Chunki meni qo'rquv, meni depressiyaga solgan narsa ota-onam bo'lgan. Men hozir men o'tdan hech narsadan men cho'chimayapman. Ota-onamni yuziga qarashdan cho'chiyapman. Men bordim, hozir qanaqa qarayman? Men kim degan inson bo'laman ularning oldida? Qarindoshi oldida kim degan inson bo'laman? Men budjetni tashlab ketdim-ku. Budjetni o'qiyordim, budjet tashlab ketdim. Hamma gapiradi-ku, ana budjet tashlamaganda hozir bu yerda mannaqa bo'lib ketardi. Ana bola bordi, undoq qildi, undoq qildi degan gap bo'lardi-ku degan o'sha narsa avvalambor o'sha hamma maqsad nimaga qilingan bo'ldi maqsad? Maqsad bizani yoshligimizdan katta qilgan ota-onamizga qaratilgan. Aybdorlik hissi bo'lgan. Men xato qildim. Bu xatoim meni oilamga tushadi degan narsa bo'lib xayolimdan o'tmaydi. Lekin mana yana o'sha narsa. Hammasini tavakkal qilib, Allohga tavakkal qilib ishni davom etish kerak ekan. Chunki bu past balonliklar bu hayotda xolasiz xolamasiz bo'lar ekan. Qilinadigan xatolar bu kichkina bo'lishi mumkin ekan, katta bo'lishi mumkin, lekin bu xatosiz hayot yo'q ekan. Xato borki siz yana rivojlanmaysiz. Xato borki siz ustingizda ishlashingiz kerak. Eng noto'g'ri narsa bu o'sha xatoga yutqizib qo'yish. Xato sizning raqibingiz. Endi siz raqibingiz bilan unda qo'pol qilganda kurashishingiz kerak. Agar kurashishda siz o'zingiz uchun yaxshi instrument tayyorlamasangiz, ya'ni bu ilm. İlim sizin instrumentiniz. Agar sizin ilminiz güçlü bo'lmasa, uni siz ishlamasangiz, u siz kutmagan joydan yana zarba yeyaverasiz. Demak, siz bir marta zarba yedingizmi kutmagan joydan? Bo'ldi, o'sha joyni bekitib oling. O'sha joyni hal qilib olingki, ertangi u zarba deb tuyulmasin. U sizning yutuq tomoningiz bo'lib tuyulsin. Shu narsada har doim aytaman. Siz xato qilasiz. Siz depressiyaga tushasiz, siz tushkunlikka tushasiz. Ishoning, psixologlar yordam bera olmaydi. Men psixologga ham borganman. O'sha psixologga pul ham to'laganman. Bir kun menga anaqa yordam bergan. Ya'ni o'shanda psixolog oldidan kimgadir dardim aytib chiqib ketganman-da, bir kun menga ta'sir qilgan. Ertasi kun yana o'sha qo'rquv. Xo'p, bu gapirdi menga, u qildim, bu tushunchi hamma narsani aniq qildi. Bu yechim bermadi-ku. Ko'p aytaman. Siz yagona tushunadigan inson, siz uchun qayg'uradigan inson ota-onangiz. İyi jigarlaringiz. Ota-onangiz bo'lsa, ota-onangizni asring. İyi ularda eting, qanaqa qiyin vaziyatga tushing, ota-onangizga duo qiling, ularning duosi tez yetib boradi. Boshqa yo'nalishdagi hamma izlagan narsangiz ikkilanchi instrumentlar. Agar ota-onangiz duo qilsa, siz Allohdan so'rasangiz, bo'ldi, qolgani o'zi ochilib boraveradi yo'lingizda. Ishoning mana, mana shu bugungi kelayotgan ko'rsatuv kelayotganda ham onamga yetdim odamlar bilan. Ota-onam ham bugun ko'rsatuvi bor, bitta duo qiling. Ular duo qilishdi. O'sha duoni o'zi yana sizga kuch beradi, yana sizga bir majburiyat beradi. Ko'p insonlar bor, ilmli insonlar bor, juda kuchli insonlar bor, lekin qisqa muddat ichida siz uni u insonlarni ochib bera olmay qolishingiz mumkin. Ko'pgina insonlarda o'shaning uchun ham har doim biz ota-onamizni rozi qilishimiz kerak, duosini olishimiz kerak. Shunaqa qiyin tushkunlikka tushgan vaziyatimizda yana o'sha siz uchun qayg'uradigan inson sizning ota-onangiz, sizning jigarlaringiz. Boshqa odamlar siz uchun bir qayg'urishi mumkin, lekin hayotda uni tashvishi ko'p. Lekin sizning ota-onangizni tashvishi siz. Ota-onangiz sizni tashvishingiz bilan yashaydi. Hamma ota-ona bolani tashvish bilan, mana farzandli bo'ldingmi, biz ham bolani tashvish bilan yashayapmiz. Demak, sizni tashvishingiz bilan yashayotgan inson siz uchun eng ko'p jon kuydiradigan inson. Bu sizning ota-onangiz, i sizni yaqin bir nimadan tug'ilgan jigarlaringizda, i ustozlaringiz. O'shaning uchun tushkunlik bo'ldimi, ularga yuzlaning, ularni duosini olingda, endi bu yoqqa ilmga izlanavering. Ilmdan bu yoqqa topuring, chunki ilmni olganingizdan keyin uni to'g'ri ishlatib bilish ham muhim. Shuning uchun to'g'ri yo'ldan yanishmasangiz, o'sha ilm faqat sizni muvaffaqiyatingiz uchun ishlaydi.
to'g'ri yo'ldan yanishib qolib ishlatsangiz, u ilmni sizga zararingiz uchun ishlaydi. O'shaning uchun hamma narsani to'xolisa duoning orqasida hisob kam bo'lmaymiz. Bizani boshqalardan ajratadigan tomonimiz ham bizani boshqalardan yutuv tomonimiz mashq qadriyatimizdagi bizani urf odatimizdagi ota-onaga bo'lgan mehr va ularning duosini olish mana mashq bizani butun dunyodan eng kuchli tomonimiz shu. Allohning roziligi, ota-onaning roziligi, agar shu narsani biz qilsak, hamma tomondan baraka beradigan narsa, mani fikrimcha, men shunaqa deb o'ylayman. Shuning uchun siz oldingizga qanaqa to'lqin kelsa ham, shu to'lqinni shunda to'sib beradigan Allohdan so'raladigan duo.